katta oilada hamma o'zi istagan mazasini topishi mumkin. Barakali asl baraka. Poytaxtimizning qoq yuragida Akai City. Kukmara idishlari barcha ayollar orzusi. Kukmara idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan eng oliy sifat. Milliy. Men Suzana gul qog'ozlarini tavsiya qilaman. Sarxon. Men haliga shu o'g'limni oldiga yurgan qizidan xavotirdaman. Xo'sh. To'yla muborak bo'lsin. Rahmat. Sizga taklifnoma jo'natmagandik shekilli. Ishga ketayotgan bo'ldingiz. Men ishga ketayotdim. Avoy. Vaqtingiz bormi-da ozgina? Ha, ozgina bor. Kichkinagina iltimosim bor edi. Yig'lama. Hozir oyimga qo'ng'iroq qilib beraman. Oyim bilan gaplashasan, xo'p? Marhaba payni boshqa qo'rqitmagin, xo'p? Onam-ku. Onam-ku. Kimga dardimni ayta olaman? Mana 5 yildan beri kelmaydilar. O'ylayman? Zo'r qo'shiq ekan-a? Biz buramiz. Nega nima qilyapti o'zi? Nega jahlim chiqyapti? Alo, Komil. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Hozir yonlariga o'tmoqchi edim. Ha, ketayotgandim. Ha, nimaga vaqtlari yo'qmi? Kecha ham borganimda vaqtlari yo'q edi. Bitta narsani o'qib berishlar kerak edi. O'zlari biladilar, aytganman telefon qilib. Qachonga borsam bo'ladi? Ertaga tushlikdan keyin. Faqat ertadan qolmasin. Menga zudlik bilan kerak. Xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Qornim ochib ketdi-yu. Ovqat yeysizmi? Mayli, suzib ber. Xo'p. Rahmat oyijon. Okay. Rahmat. Munaqib suzmaydim och kichirini. Ha. Mana munaq qilib, chiroyli qilib olib keladi. Mana. Ol yoqimlisi. Xo'p. Bo'ldi, qo'y shuni. Ke, o'tir. Ha, hozir. O'tir. Qo'y. Gaplashaylik ozgina. Voy, jaketmon chopayotgani yo'q. Mana buni ushlatib qo'yaman. Xo'p. Mən bunu yapıb qoy. Qalay, charchamayapsanmi? Yo'q, o'zingiz yaxshi keldingizmi? Qo'lingizni artib oling. Ha, xo'p. Namicha? Soqol qo'yib yubsan, oldirsang bo'lmaydimi? O'zlariga rosa yarashib turibdi oyijon. Siz sochingizni oqlagidachi? Ha. Bitta soqol qo'yadi, bitta sochini yoyib oladi. Nima qilsam ekan? Bering choy qo'yib beraman. O'qitdingmi o'zing? Ha, biz yedik. Qani ol. Mazali bo'pti. Mazali bo'lsa meniki. Tepalarni yig'ishtirdingizmi? Oxirgacha yig'ishtirmadim. Oxirgacha yig'ishtirish kerak. Bari. O'tir. Bir daqiqa gaplashaylik. Oilaviy.
Bora qolay. Xo'p. Menga qara. Nega sen xotinlarni ishga aralashsan? Xotinlarni kelishimisan? Nega aralashsan? Tarbiyasini buzasan. Ona bu ham odam-ku. Men o'zimni yo'rig'imga tushirishim kerak. Xo'p, to'g'ri, lekin bunchalik emasdi. O'tirsin bir pas gaplashsin. Nima endi erini oldida 5 daqiqa o'tirsa nima qiladi shu? Gap qaytarma menga. Kelini nimaga oladi? Uydagi ishlarni, yumushlarni qilmasa, shaltoqlanib ish qiladi, ilmilu. Bir ham ishini qilgan ishini barakasi yo'g'a. Bo'ldimi, menda gapingiz yo'qmi? Ovqatini yeyman. Yemayman, to'ydim. Yemayman ovqat. Ko'chada to'yib kelgansan-da? Kechasi bilan ovqat yeb kelgansan. Ertaga yo'q folbinga bormasam bo'lmaydi. Yemasa yema, o'zim yeyman. Voy voy voy, o'zingizam tozak nalanib ketibsiz-da. Bay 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 bay. Voy, o'zingizga ham yaxshigina bir kunda kiribdi-da. Ha, voy, nimasini aytasiz? Sizni ko'rganimdan beri eslayman-da. Ota, menda bitta muammo paydo bo'lib qoldi. O'zingizga o'zingiz yaxshi ko'rgan qizni kelin qilib olib berdingiz. Yana nima bo'ldi? To'g'ri, to'g'ri. Shu nimasamikin? Kelinim bir-ikki marta shu o'g'lim bilan urushishga sabab bo'lyapti-da. Bir-ikki indamadim. Shuncha harakat qilsam ham yana shunaqa bo'lyapti. Endi qo'yib bersam oxiri chato bo'ladimi deyman-da. Yo'q, xudo asrasin. Men o'sha sizga boshida aytgan narsalarimni olib kelib berishingiz kerak edi. Voy. O'rtog'i, siz shunaqa deyishingizni bilib, hamma narsani sob olib kelganman. Mana. Yaxshi. Aytgan narsalarmi bu? Keyinchi, mana. Arzimasa ham, arzimasa ham mamani olib qo'y. Rahmat. Siz menga birini berdingiz, Allohim sizga mingini bersin. Alloh akbar. Siz uyingizga boravering, ko'nglingizni to'q qiling. Ha. Odamlarimni jo'natdim. Voy, baraka toping. Farishtalarim hamma ishlaringizni to'g'rilaydi. Tajoli sog'bisin. Siz bo'lmagansa nima qilardiga? Yaxshi ham bor ekansiz. Bo'pti, mayli, yaxshi deb ko'rishilik, xo'p, mayli. Xo'p, bo'pti, xo'p, yaxshi bor. Pas. Ha, shuni 100 qilib bersa bo'ladi-yu. Atiga 30 dollar yetishmasa ekan. Dunyoyi qo'tir, jannatinga yo'liqdir. Следующее. Ассалому алейкум, Сарвопа. Ха-ха-ха, мимман. Бой ён издан шошып чыгып кетудым. Эй, блядь, скопа, джон. Махала дегеле, джуда гибачы. Кормей кой колышсын, дадым. Бойыги ширлилана, ёнызга барген ширлилана, нама қылышна бальмей апман. Нама қылады узы, юл юргына чүндірсейз боларды. А, ёнымда ийш керей торым? Қанда болар кені? Енді мен... Бұнақы нәрселен тоғырысы қып үрмеген мән бірінші мәртті. Ишім түші... Бәлкі бермес мана? Шында бер барсам чы? Йонымды еш кереге. Тасыры болмайды мұ? Хоп, майлы. Бір ілажыны топарман. Хоп, харкес қылыман. Рахмат.
Hormay keneye. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Nima ovqat qilyapsiz? Osh qilyapman. Oho, zo'rku. Yaxshi. Charchamayapsizmi keneye? Yo'q, yo'q. Kelin, men sizga yordam beraman. Voy, yo'q, kerak emas, qilmay hech narsa. Voy, yo'q, men qo'y o'zim qilaman. Ha, qo'yavering keneye. Uyda ham zerikib o'tiribman. Rahmat kattakon. Arzimaydi. Siz xijolat bo'lmang, keney. Voy, qo'ying, o'zim qilaman. Ha, yo'q. Qo'yavering. Sizni ham ishlatib qo'ydim. Chiqsi yo'q. Keney? Ha? Uy ishlari bilan qiynalmayapsizmi? Sekin o'rganyapman. Ha, yaxshi unda. Bugun bir osh yerkanmiz-da. Ha. Xudo xolasa o'zingiz yordam bersiz, osh shirin chiqadi. Ha, xudo xolasa. Akam kelmadilarmi? Yo'q. 20 daqiqada kelaman dedilar. Ha, unda kelib qolsalar kerak hozir. Hozir oyim chiqishlarga zo'r ovqat qilib qo'yamiz-da. Xudo xolasa ish qilib shirin chiqsin-da. Ha, zo'r chiqadi, xudo xolasa. Men qilaman, oyimga yoqmaydimi? Yoqadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, tuzoqmisiz? Rahmat, yaxshimisiz? Kutirib qo'ymadimmi? Charchamadingizmi ishlar bilan? Yaxshi, rahmat. Yuring, chetroqda gaplashamiz. Yuring. Mohinur qani? Ana bu yerda arg'imchoq uchyapti. Mohinur! Sekin. Kel, salom ber. Salom. Assalomu alaykum. Qalaysan? Yaxshi. Nima olodik akangga? Shokolad, ma ber. Menga? Ha, sizga. Ovora bo'libsiz-da. Bolani qo'lini qaytarmang. O'zi olib qo'ydi. Atelab sizga beraman. Xonaga borib yurma. Hozir yer ekansiz, qarang. Xafa bo'lib qolaman, deyapti. Hozir yer. Shu yerda. Ali. Bittasini yesam maylimi? Mayli, mayli. Ha? Oya salam. Bor qizim, o'yna chop. Osh bo'lsin. Rahmat. Bolam bechora zerikib ketdi, uyda shunga aylantirishga olib keluvdim. Uzr, sizni ham bezovta qildik. Ha, yo'q, chiqsi yo'q. Men ishxonaga ertaroq qaytay. Ha. Ishxonada ishlarim bor edi. Mohinur ketsangiz xafa bo'lib qoladi. Ozgina vaqtingizni olsak, hech nima qilmaydimi? Sizni so'rab qolish yodimga qo'ymayapti. Siz ketsangiz yana yig'lab qolishi mumkin. Harakat qilaman. Hozir bu yerdan chiqib qayoqqa bormoqchisizlar? Ovqatlantirmoqchi edim. Keling, birga ovqatlanamiz. Keyin uyga qaytamiz. Ketamizmi? Thank you.
Oye, Gulnoza opam juda ham sog'indim. Ey Gulnoza opam, sen unutib olgan bo'lsalar kerak. Nimaga unaqa deysan? Nimaga unutar ekan? E? O, butun oila a'zolari jamuljam, kayfiyat yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Qani, choyingizdan bormi onasi? Bor. Bor. Qalay bo'lyapti o'qishlar, bola? Yaxshi. Yaxshi. Senikichi? Yaxshi, yaxshi. Ha, yaxshi. Qani? Dadajon, Gulnoza opam juda ham sog'indim. Ularni ko'rgan boraylik. Voy, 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 ona qizim, ona qizim, sog'indingmi? Gulnoza tinchmi kuna dadasi? Juda ham xavotir olyapman. Anchadan beri xat xabar ham yo'q. O'zi ham kelaydimi-ydi? Biz ham bormaymiz ko'rgani. Odam xavotir olar ekanda. Nimaga xavotir bo'lasan? Ha, Gulnoza endi bir boyvachcha joyga kelin bo'lib tushgan bo'lsa, yegani oldida, yemagani ketida. Oo, hammasi joyida. Undan keyinchi, faqatgina Gulnoza sening qizing emas. Bu yoqda mana bir polvonday o'g'il, barchinoyday qizimiz bor. Bular haqida o'ylash kerak, onajonisi. Albatta o'ylayman, dadasi. Men bolalarimni hammasini yaxshi ko'raman. Hech ham ajratmayman. Endi Gulnoza anchadan beri kelmayapti-da, o'shanga odam xavotir olarkansiz. Madina, Gulnoza opang ko'rgin kelyaptimi? Seni ham. Ha. Sen aniq. Bo'lmasa bolalarim, ertangdan onang borib kelsin, keyin birgalikda hammamiz boramiz. Rahmat, dadajon. Rahmat. Ertaga tayyorgarchiligini ko'raver. Xo'p, bo'ldimi? Ha, keyin yetkazmayapsizmi? Ha, rahmat. Nima ovqat qilyapsiz? Makaron. Yaxshi, makaron. Tinchlikmi? Ha, sal boshim og'riyapti. Dori ichdingizmi? Ha, ichgandim. Choy ichasizmi? Mayli, yaxshi bo'lardi. Yana akam bilan gaplashmadingizmi? Yo'q. Choy. Tinchlikmi, Kenaya? Ey, Kenaya! Kenaya! Oyi! Kenayim. Vahma qilma. Shunaqa ko'rgan vaqti bu. Hay, kelin. Hay, suv olib kel. Kelin. Hay, kelin. Suv olib kel. Hozir, hozir. Bo'laqa? Mana. Kelinjon. Kenayim, bizga keling. Qo'rqitmaymiz, Kenayim. Ko'zingizni. Ana. Mana, joyi qo'ydi. Oyi, men hozir akamga qo'ng'iroq qilaman. E, qo'ysang-chi. Ishli odamni bezovta qilib nima qilasan, o'zimiz hal qilamiz. Ko'zingizni oching. Ana. Tura qoling. Yo'q, oyi. Keling. Keling. Turing, turing, turing. Turing o'rningizdan. Bo'shashmang. Mana choyingiz ichvoling. Qani? Mana Kenaya suv ichadi. Suv ichmaydi, choy ichadi. Bor, ish qil. Bor. Menga qara. Bunaqa tappa tappa tashlayversangiz, bunaqada bo'ladimi? Tova. Yoqib qoldi shekilli shunaqa. Bekorga shunaqa xushingizdan ketmayapsiz. O'zi sog'lammi deysiz? Ha, oyijon. Ertaga doktorga olib boraman. Bunaqada bo'ladimi? Ha, bosh mashingiz bir joyga tegib qolsa, tomingiz ketib qoladi-yu bunaqada. Xo'p. Choyingiz ichi. Baqvat-baqvat ovqat yeng. Voy o'lmasam, ovqatam tegiga oldi. Ey xudoyim, ey.
Charchamadingmi? Yo'q. Ha, mana shu yerga kiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xotinimi mazasi bo'lmayapti. Ayt o'zing. Nima bezovta qilyapti sizni? Mazam bo'lmay, ko'nglim aynib turdi. Bizda malakali shifokorlar bor. Agar xolasiz, shikoyatingiz bo'yicha sizni ro'yxatga olamiz. Hamshiramiz sizni kuzatib qo'yadi. Xo'p. Alo, Nargizaxon? Ro'yxat yotqizib qo'yishmasa bo'lgani. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingiz. Yaxshimisiz? Nargizaxon bilan birga bora beringlar. Rahmat. Tabriklayman. Siz yaqinda ota bo'lasiz. Yo'q. Ha, shunaqa. Mana homila bor yo'g'i 8 haftalik. Katta oilada hamma o'zi istagan mazasini topishi mumkin. Barakali asl baraka. Poytaxtimizning qoq yuragida Akai City. Kukmara idishlari barcha ayollar orzusi. Kukmara idishlari Rossiyada ishlab chiqarilgan eng oliy sifat. Salobatli. Men Suzana gul qog'ozlarini tavsiya qilaman. Alo. Nima bo'ldi, tinchmi? Hozir kenayim ham biroz mazalari yo'q edi. O'shanga oyim kenayim bilan chalg'ib o'zlariga unchalik e'tibor bermayaptilar. Yo'q, qachon chiqib ketuvdinglar? Shpetgacha yurasizlarmi? Eshigim qulflanib qoptimi deyman. Qizim quplab qo'ygan shekilli ichkaridan. Ochilmayapti. Emegachiz. Tinchlikmi Kamola? Mendan yordam kerakmi? Kamola? Kamola? Kelavering, Javohir. Kechirasanmi ustingdan turfa xil fitnalar qildik yoxida nafs uchun yox boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik ona yer sen bizni kechirasanmi ustingdan turfa xil fitnalar qildik yoxida nafs uchun yox boylik uchun shaytonni mot qilar hilalar qildik to'xtamay yugurdik nafsimiz uchun baxtsizlar yaraldi baxtimiz uchun ustimizga ilib kibr libosin ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik ustimizga ilib kibr libosin ko'z ko'z qilmoq uchun jilvalar qildik fol bilarni yolg'on foliga uchib tat topmay harom yeb va harom ichib vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik vijdondan imondan insofdan kechib sariq chaqamizni tillalar qildik Nima qilyapsan bu yerda? A? Birovning xonadoniga beruxsat kirishga nima haqing? Nima haqing bor sana? Odam
bo'lib odam sotganlarni ko'r, yolg'on botqog'iga botganlarni ko'r. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalat qildik. Kundan kunga yaqin kelsa ham kegur, har kun o'yin kulgu yallalat qildik. Bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Yig'laylik yolvorib tavbalar qilib, tavbasi yo'qlarni holini ko'rdik. Bag'ringa boramiz bir kun har bo'lib, yotamiz duoga muhtoj zor bo'lib. Yig'laylik yolvorib tavbalar qilib, tavbasi yo'qlarni holini ko'rdik. Folbinlarni yolg'on foliga uchib, tat tortmay harom yeb va harom ichib, vijdondan, iymondan, insofdan kechib, sariq chaqamizni tillalar qildik. Vijdondan, iymondan, insofdan kechib, sariq chaqamizni t-